insonni tub-tubida yotadi o'sha armon. Sizda o'sha armon bo'lmasin deb sizni yig'latyapman. Ana shu armonni sizni qalbingizda qolmasin deb sizga bugun dilingizni sal xufton qilyapman. Chunki o'sha armon menda bor. O'sha armon menga bugun borib oyingni yaxshi ko'raman deb aytmagan birov menga. Biz shunchaki borganmiz, ko'ramiz, oyimizni ko'ramiz, ha kelaveramiz. Ertaga onam o'lib qolsa nima qilaman men? Onam o'lib qolsa nima qilaman men? Onam 70 dan oshdi, 80 ga yaqinlashyapti. Men bu yerdaman to 400 kilometr yetib borganimgacha onam o'lib qolsa nima qilaman? So'nggi oxirgi so'zini eshita olmadim onamni deymanmi? Otamni-ku eshita olmadim. Meni qo'limda yo meni oldimda jon bermadi. Onamni eshita olamanmi yo'qmi? Onamga kech bo'ladi. Hozirdan boshlab onangiz rozi, ota-onangiz rozi qilish bor. Keyin kech bo'ladi. Nimaga? Sababi kech bo'lganda siz to 25, 30, 40 yoshga yetganingizda uy qilaman, mashina qilaman, dang'illaman, uylar solaman, o'zimni karyeramni qo'yaman deysizda, u paytga kelgandan keyin onaga aytasiz, "Ota, yuring shashlik yeb kel." "Bolam, tishlarim o'tmaydi-da shashlikka" deydi. "Oyi, yuring, tog'ma-tog' dacha. Bolam, belim og'riydi, oyoqlarim yaramaydi" deydi.